Mercedes yoki BMW? Shunaqangi коричневый salon или oq? Menga oq salonlar ko'proq yoqadi. Shuba yoki Birkin? Birkin. Menga ikkalasi ham yoqyapti. Но, kalta ko'ylak. Вроде нормально. Qizlar, agar menga вот это 7 plyusni agar sotishganda, men olardim. Прям. Chunki mana bu 15 Pro Max menda bor. Вроде bu 16, но не суть, hammasi bir xil. Men, конечно, 7 plyusni tanlagan bo'lardim. Judayam yoqadi menga. Где-то 0,5 или 0,8 qildirgan bo'lardim labimni. Поэтому menga, конечно, bunaqangi ko'p pul bersin. Sog'lom завтрак или вот это хлопками? Вроде sog'lom, но buni menga yoqadi. BMW. Menga o'zi BMW yoqadi.